Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana ko'rishingiz mumkin, обзор imizda bahaybat bo'lgan Trailblazer mashinasi. Xo'p, bular полностью ikkita oldin o'zini alishtirgan kelibdilar и shu сиденья mizni tanlaganlar, установка qilib berishgan bolalar. 212 Mercedes 212 сиденья si, o'rtasi alkantarali, такой o'tirganinglarda qulay, knopkalari полный ishlaydi. Hozir zavod bo'lmayapti. Xo'p, ikkita oldin o'zini установка qildirganlar. Man oldilarida бардачок lari bilan ko'ryapsizlar, okalar, такой bahaybat mashinaga bunaqa сиденье вообще удар turadi, okalar. Mana o'tirganinglarda ham qulay, noqulay bo'lmaydi, bemalol yumshoqqina, дальний, ближний ga ham yursanglar bo'ladi, okalar. Mexanizatsiyalari, hamma narsa, elektronikalarini hammasini четко ishlatib berishgan. Установка xizmatlarimiz ham shu yerda, okalar. Tushganinglarda ham noqulaylik yo'q. Xo'p, bel kirib chiqishlari, oldi, orqa, oldi ko'tarilishlari hammasi elektronika. Обогрев largacha mana bolalar ko'ryapsizlar, установка qilib bergan, hammasini четко qilib, barlarga xalaqit bermaydigan qilib. Ko'ryapsizlarmi зазор ni qanchaligini? Mana shuncha зазор bor. Xo'p, bu mashinamizga juda ham удар turibdi. Сиденья mizni orqasiga keladigan bo'lsak, mana orqasi ham keng. Bemalol o'tirib ko'rsanglar bo'ladi. Mana orqasiga hujjatlaringlar bo'lsa, bemalol solib qo'ysanglar bo'ladi, akalar. Такой yumshoq, topoliga chiqqanda ham charchatmaydi сиденье, akalar, ko'ryapsizlarmi? Bunaqa bahaybat mashinaga bunaqa сиденье вообще удар turadi, akalar. O'tirganinglarda ham боковой поддержка lar quchoqlab oladi. Choklarga ahamiyat beringlar, akalar. Такой четкий. Xo'p, kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. O'zinglarni сиденья larni общий summadan minus qilib qolamiz, tanlagan сиденья lardan и chiroyli narxda baraka qilib beramiz. Farqi yo'q, Trailblazermi, Traverse'mi, любой mashinani olib kelasizlar, xudo xohlasa, yoqqan сиденье ni tanlasanglar, chiroyli baraka qilib beramiz, akalar. Hammalarga rahmat, kuzatib boringlar, past nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqarsanglar bo'ladi.